Tengiz gelenler, assalamu alaikum. Sizler bilen Beg Bukhara kanalına adımını yönetir. Geçiz dobrançlar, bugünkü videolarımız Bukhara avtomobil bozordan Matiz narxları bölüldü. Hafta günü yakışan bakım sanası 8. oktyabr 2023 yıl. Biz de Musofir yurtdan yürüp köre ötken akamkularımızda oltın boşları zaman bilsin. Oyla ve yakınla bağırıca, soğuk salamat gelişlik. Hamalarızga nasip rızaylasın falan. Kanlı videoya merhaba. Beg Bukhara kanalının aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi sizlarga o'z takliflarini beradi. Mana bunaqangi elektromobillar, yuk avtomobillari, mikroavtobuslarni bemalol siz xarid qilishingiz mumkin. Sizga Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri yetkazib beriladi. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin. Beg Bukhara kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Beg Bukhara kanalida kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etadi. Kimning xonadoniga mana shunaqangi chiroyli darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Namangan shahridagi Shamshivoy darvoza bozorini Olam akamizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p, 12 ta viloyat bo'ylab dastavka qilib beriladi. Razmer olishdan to etib uyingizga o'rnatib berguncha hammasi ichida. Beg Bukhara kanalidan sizlarga chiroyli bonus va skidkalar qilib beriladi. Promokod Beg Bukhara. Kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Musofirdagi aka-ukalarimizdan bemalol musofirdan turib zakaz qilishingiz mumkin. Sizni nomingizdan uyingizgacha etib o'rnatib beriladi. Qani videoga marhamat. Sizlarga Matiz laqatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuni yakshanba kun sanasi 8 oktyabr 2023 yil. Birinchi avto mashina mana shu ko'rib turgan Matiz 3 poroshnilik rullar gidravlika konditsionerlarigacha bor. Yoqilg'isi benzinda. Diskasi Yevro, balonlari holatda ajoyib. Shumka bo'lgan. Oynalar knopka. Chol kiygizilmagan, ninolim tashalmagan, korobkasi mexanika. 139 000 km yurgan yo'li. Mana. Xo'p. Kraskasi qana aka? Kraskasi toza, yili 2013. Yurgani 139 000 degan pulini nechta so'rayapsiz? 5800 so'raymiz. 5800 aytilish narxi. Kelsamiz. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi, aka. Telefon nomeringizni ayting. 274 98 lik 274 3151 3151 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mana sizlarga jissiy rangdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Motorxonani oching. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Matiz 3 poroshnilik. 3-chi pokoleniya metan 3 poroshnilik rullari gidravlika, yoqilg'i benzin va metanda. Diskasi Yevro, balonlari holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan, korobka mexanika. Yurgani 141 000 tama aka. 141 000 km. Xo'p. Kraskasi qanday buni aka? Zanglar olingan, yili 2011, yurgani 141 000 ta. Pulini nechta pul so'rayapmiz? 4200 dollar aytilish ha aka. Kamaytirib beramizmi? Shunday. Telefon nomeringizni ayting. 611 90lik 611 9708 9708 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Matiz jissiy rangdagi. Sizlar qatoridan ko'rishga davom etamiz sizlarga Matiz. 3 poroshnilik polni prostoy Delcor akkumulyator. Diska Yevro, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. O'yinlarimiz ruchnoy, chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan, 81 000 km yurgan yo'li, korobkasi mexanika. Yoqilg'i benzinda avtomashinamizga mana. Yo'q tomondan ko'rinishlar, holatlari zo'r. Kamchiligi yo'q. To'g'ri? Yili 2000 nechchi? 2010. Mana. Yili 2010, yurgani 81 000 ta, kraskasi qanaqa? Bagajida kraskasi bor. Pulini nechta pul so'rayapsiz? 4,5 000 dollar aytilishi. Naqd bilan kamaytirib beramiz, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting, to'g'ri. 91 lik 419 56 06 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, sizlarga Matiz laqatoridan ko'rsatishga davom etamiz. Matiz yil necha aka? 11 mi? 3 poroshnilik rullari gidravlika, konditsioner, 3-chi pokoleniya metan gaz, motor holati o'rtacha. Diski ajoyib, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chiqol kiygizilgan, ninolim tashalmagan, korobka mexanika, yurgani 133 000 km. 133 000 km yurgan yo'li. Kraskasi qanaqa aka? Kraska zanglab olingan, yili 11, yurgani 133 000 ta.
narxi 4500 dollar aytilishi ha aka. Sağ olasiz. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi xudo xolasa. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 91lik 406 306 66 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Matiz'dan avtomashinaga davom etamiz. Matiz avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Best 3-uchinchi pokolenya metan 4 poршенlik rullari gidravlika konditsioner motor holatlari ajoyib. Balonlari yangiday. O'zini radnoy Euro diskasida. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. O'yinlarimiz knopkada chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan. Korobka mexanika. Lukskansaner. 2009-yil Lukskansaner mashinamiz. Kraskalar qana aka? Radnoy. Radnoy. Pulini yurgan nechta buni? 112 000 ta. Pulini nechta so'rayapsiz? 4600. 4600 so'rashingiz. Ha, kam bo'ldi. Kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Sir bo'lmasa bozor nechta savdoni ko'rdi, berilmadi. 4000 qancha so'radilar? 300 ga bermadi. 4300 ga berilmadi. Ustiga qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik 920. 920. 06 06. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mana sizlarga Matizdan ko'rsatishga davom etamiz. Matizlar qatoridan. Xo'p. Matiz 3-chi pokolenya metan 3 poршенlik tramblyor polni prostoy ekan aka. Polni prostoy diski yevro qo'yilgan, balonlari 4 balon yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. O'yinlar uchun o'yda chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan, korobkasi mexanika, yurgani 218 000 km. 218 000 ta. Kraskasi qana aka? Kraskasi jitmagan, yili 2010 dedizmi? Yurgani 218 000 ta. Pulini nechta pul aytyapsiz? Pulini 4000 aytyapmiz. Aytilishi 4000. Aytilishi 4000. Naqd bilan kamaytiramizmi? Ha, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer 97lik. 97lik 300 09 33. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Matiz Best. Sog' bo'ling. Matiz Bestlar qatoridan. 2013-chi pokolenya metan shunaqa 4 poршенlik Best. Rullari gidravlika. Ideal motor. Aha. Saka diski, balonlar holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan o'yinlar knopkada chuqur kiygizilmagan, ninolim tashalgan, rezina tashab qo'yilgan, korobka mexanika, yurgani 121 000 tami? O'ziniki halol. Aha, halol o'zini yurgan yo'li. Xo'p, metan gaz. Kraskasi qana aka? Kraska bitta krelchasi, kraskacha bor, ikkita kalenkachaga. Bitta krel va ikkita kalenkasida kraskasi bor. Qolgan joyi rad. Yili 10 yurgani nechta dedingiz? 120 000. 120 000 ta. Pulini nechta so'rayapsiz? 5.5. Aytilishi 5.5 ming dollar. Kelishamiz. Naqd bilan kelsak, nasib bo'lsa arzon bo'ladi. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 93lik 655. 655 12 12 21. 21. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, sizlarga Best Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Best Matiz 3-chi pokolenya metan 4 poршенlik Best rullari gidravlika konditsionerlarigacha bor. Diska, saka diska, balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan, ha? Oynalar knopkada chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan. Korobka mexanika. Sağ olun. Aga yaşım, sağ olun güzel yaşım. Ya, ya reklama gerek değil ha? Bir ay diye. Ha ha. Siz çorak format mı çıkıyor mu? Bir ay diye. Ben hiç bakterim az. Yürüz mü çok aç ha? Toşkin ya, reklama gelmem mi? Toşkin ya. Toşkin Motors'ta. Bu ne? Her kılı bu aga. Çempiyon çıktı o zaman. Çempiyon ne olmak için? En zor çempiyon da o zaman. Bir şey zor mu çıkıyor? Son o'zlar chey o'da. Bitta bamper qirsak, bitta stop qirsak. Xo'p, mana sizlarga tomonlardan ko'rsatib o'tamiz. Aka, yil necha buni? 2011. Yurgan nechta edi? 1.5 kurgan. 1.5 kurgan, 150 000 ta. Pulni nechta pul so'rayapsiz? 5200 yo'mi kelishtiraveramiz. Aytilishi 5200. Naqd bilan kamaytiramizmi? Shuna, shuna. Telefon nomeringiz aytiling. 99lik. 99lik. 256 256 69 65. 69 65. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Matiz. Matizlar qatoridan 3 poршенlik
3-chi pokolenya metangaz polni prostoy variantidan diska yevro balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lgan oynalar uchnoy chuqur kiygizilgan, ninolim tashlanmagan korobka mexanika, monitorlar ham bor ekan. Yurgani 140 000 km. Kraska qanaqa aka? Zanglab oling. Zanglab oling yana. Yili 2000 8. Yurgani 140 mingta. Puli nech pul so'rayapsizlar? Puli 3000 ta bizyamiz, yana kelishtiraveramiz. Telefonga bo'ling, telefonga. 3900 ta kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 97 mi? Aha. 283 52 57. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, Matiz. Matizni avtomatdan so'raganlar diqqatiga, avtomat Matiz. Motor xonani ochasizmi bir? Xo'p, avtomat bu nima deydi? Bozorga, masalan, har bozorga bitta ikkita kirishi mumkin, lekin ko'p kirmaydi. 3 poroshnlik, 3-chi pokolenya metan, rullari gidravlika, bez konditsioner. Diski yevro, balonlar archa balon yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Bo'lgan. Oynalar knopkada, chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan. Korobka avtomat. E'tibor beramiz. 105 000 km yurgan yo'li. Metan yangi, ha? Aprel oyida qo'yilgan, 23-chi. 23 aprelda qo'yilgan metan. Xo'p, kraskalari qanaqa endi buni? Bitta detal. Bitta detal kraskasi bor. Yili 2000. Strajni emas, yili 2008. 8. Qonlar metanliq mos. Yurgani 104 mingta pul, nech pul aytdingiz? Pul 5.5 aytdingiz. Aytilishi 5.5. Savdosi bor. Savdosi bor, kamaytirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 744. 744. 65 11. 65 11. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz.